Assalomu alaykum muhtaram azizlar. Abdulla Qodiriy ijodi haqidagi suhbatlarimiz davom etadi. Bugun biz siz bilan O'tgan kunlar romani haqida gaplashamiz. O'tgan kunlar romani bu yil 2023-yil roppa-rosa 100 yoshga to'ldi. Bu roman nima haqida? Abdulla Qodiriy bu savolga javob berib qo'ygan O'zbeklar turmushidan tarixiy roman degan bir izohni bergan. O'zbeklar hayoti. Bu hayot o'sha hali rus bosqini kemasidan oldin chor askarlari Turkistonning hududi orqasida turgan bir palla mana shu davrlar haqida hikoya qiladi. Garchan tarixiy bir davr o'sha qorachoponlar bilan qipchoqlar o'rtasidagi o'zaro to'qnashuvlar, qirpichoqlar, talashlar, bitta millatning ikkita qavmi, bitta millatning ikkita urug'i o'rtasidagi intrigalarni, o'zaro ziddiyatli qarama-qarshiliklarni tasvirlagan bo'lsa ham, lekin biz o'tgan kunlarni asosan ishq dostoni sifatida o'qiymiz. Odatda roman uchun, mana shunday ulkan asarlar uchun, katta hajmdagi asarlar uchun ikkita masala muhim bo'ladi. Tarixiy asar bo'ladigan bo'lsa, ijodkor yozgan o'sha davrlardan tarixni bilib olish mumkin. Ikkinchidan o'quvchi ishqiy sarguzashtlardan huzurlanadi, halovat topadi, zavqlanadi. So'zining avvalidayoq Abdulla Qodiriy aytadi, bizning xalqimiz Bahram Go'rilarni, Tohir Zuhrolarni, Farhod Shirinlarni shu shaxsiyatlarning dastonlarini o'qib o'rganib qolgan. Ular og'zaki edi. Vaholanki dedi, biz yangi bir zamonga oyoq qo'ydik, qadam qo'ydik va hamma sohada yangilanish bo'ladi dedi. Jumladan adabiyotda ham Abdulla Qodiriy yangilanish qildi. Ya'ni o'sha dunyo adabiyoti mezonlariga mos keladigan roman degan janrni o'zbek xalqiga, o'zbek millatiga taqdim etdi. Roman juda ham go'zal bir shaklda Otabek bilan Kumush o'rtasidagi muhabbat mojaralari muhabbat tarixiga bog'ishlangan va ayni damda Otabek bilan Kumushning orasida paydo bo'lgan Zaynab haqida. Odatda yosh yigit-qizlar romanni o'qib asosan Otabek Kumush Zaynab munosabatlarini esda saqlab qolishadi. Vaholanki bu faqatgina mana shu ishqiy mojaralardan iborat emas. Bu millat tarixi, bu xalqimizning tarixi. Bu 1850-yillardagi bizning millatimiz, bizning xalqimiz qanday yashagan, qanday ularda urf-odatlari bor edi, insonlar ora qanday munosabat, muomalalari mavjud edi degan bir fikrlarni, bir tushunchalarni bu asar orqali biz paydo qilib olamiz. Odatda bu kitobni bir necha marta o'qish kerak. Abdulla Qodiriy hazratlarining o'zi aytadiki, o'tgan kunlarni 5 marta o'qish kerak, shunda siz turmushni, odob axloqni, tilni, siyosatni bilasiz deydi. Darhaqiqat shunday. Abdulla Qodiriy qahramonlari asarni o'qigandan keyin, uni ichkarisiga kirib ketgandan keyin Abdulla Qodiriy qahramonlari bilan to'g'risi yonma-yon yurasiz. Ularning suhbatlaridan, ularning o'zaro muomala munosabatidan odam darhaqiqat odob nima ekanligini biladi, sezadi, anglaydi. Roman 1264 hijriy dalu oyining 17 kuni qish kunlaridan biri tevarakdan shom azoni eshitiladir degan jumla bilan boshlangan. Va bu jumla bejizga yozilgan jumla emas. Bu jin va shaytonlarni quvish marosimi edi. Azon aytilganda jin va shaytonlar qochadi va ayni damda mamlakat qorong'ulikka kirib borayotgan bir palla edi. Bittagina jumlasini mana shu shaklda izohlash mumkin. Men bir rivoyat o'qiganman. Nabira bobosidan so'raydi. Bobojon, bu hayotning o'zi nima deydi? Bu hayot juda ham oddiy, juda ham qisqa. Bu hayot azon bilan namoz orasidagi hayot deydi. Tabiiyki, bu tushunchani Nabira tushunmas edi. Shunda bobosi izohlaydi. Azon bu inson dunyoga kelgan payti qulog'i aytiladigan azondir. Namoz esa inson vafot etganda o'qiladigan azonsiz namozdir deydi. O'tgan kunlarda avvali o'sha tevarakdan shom azoni eshitiladir degan azon bilan boshlangan bo'lsa, o'tgan kunlarda oxirgi nuqtasi
اولیا آتادن قناعت شاخ یزر ایده اورسلار بلن توقنشوده یوسفبک حاجیگه یزه یپده اورسلار بلن توقنشوده اوغلنگیز آتابیک برنج سفته یده اوشیرده شهید بولده دیده مناشو شهید بولد دیگن گپتن کین مکتوبتن کین عبدالله قادری یزه ده یوسفبک حاجی ایلگه آش بیرده O'zbek oyim qaro kiydi. Bu esa janoza degan gap. Men o'tgan kunlar romanini mana u mitti bir rivoyatni o'rtasiga azon va namoz o'rtasidagi rivoyatni ichiga joylangandek ko'raman. Romandagi har bitta qahramon haqida albatta juda ko'p, juda uzoq gapirish mumkin. Ayniqsa Otabekning insoniyligi, mardligi, kumushga bo'lgan munosabati, kumush bilan Otabek o'rtasidagi ishq muhabbat عشق محبت بو هم من هم قلب ده هم من هم یورگ ده مهمان بولادگان تویغی ایمس عشق محبت مهمان بولادگان قلب مهمان بولادگان یورگ پاکیزه بولش کرک تازه بولش کرک گزل بولش کرک کرکم بولش کرک بو رمان منشون ده گزل قلب حق ده منشون ده کرکم قلب لر حق ده کنگلنگز فرشتنین کنگلی دک دید آتابیک کمشکه نسبتن اوزار مناسبت ده صحبت ده بر joyda aytaydik, ko'nglingiz farishtalarning ko'nglidir. Farishtalar edi begunoh Allohning yaratiqlari. Shuning uchun o'tgan kunlarni o'qiganda odam undan yangi-yangi ma'nolar topadi. Yangi. Odatda men ko'p takrorlayman, ikki marta o'qishga arzimaydigan kitobni bir marta ham o'qish mumkin emas. Vaholanki o'tgan kunlarni bir necha marta o'qish mumkin. Undan zavqlanish mumkin. O'tgan kunlar tarkibida kelgan maktublarni o'zi alohida bir hodisa. O'tgan kunlar tarkibida kelgan Hasanali degan bir qahramonning kim ekanligi, xo'ja bilan qul o'rtasidagi munosabatning qanaqa ekanligini namoyon etadigan Otabek uni o'ziga ma'naviy padar deb biladi. Yoki Yusufbek hoji bilan O'zbek oyim o'rtasidagi muomala munosabatlar, Yusufbek hojining balandligi, hojiligi ma'nan yuksakligi, o'zining oilasiga, o'zining o'zbek oyimdek jufta haloliga bo'lgan munosabatlari, uning ba'zan miyig'ida kulib qo'yishlari, ba'zan sukut saqlashlari va oiladagi tinchlik, xotirjamlik, murosa buning hamma-hammasini tabiiyki o'tgan kunlardan, mana shu o'zbekning urf-odatlarining eng go'zal namunalarini biz o'tgan kunlardan topamiz. Roman ziddiyatlar asosiga qurilgan. Otabekdek bir ajoyib qahramonning qarshisiga Abdulloh Qodiriy Xomit degan ikkinchi bir odamni keltirib qo'yadi. Va tabiiyki Xomit o'sha ikki qalb egasi Otabek bilan Kumush o'rtasida qorabotir bo'lib, bitta tikanak bo'lib o'rtada paydo bo'ladi. Va ularning orasidagi ziddiyatlar, Kumush bilan Otabekni ikkalasini ajratish bu jarayonlarda hammasi o'quvchini befarq qoldirmaydi. Men Marg'ilondan Qutudor, Oftob oyim, Kumushning Toshkentga kelgan sahnalarini, O'zbekning urf-odati, ayol kishilarda alohida, erkak kishilarda alohida turishlari, mana shu jarayonlarni men bir zavqlanib o'qiyman. Va Abdulloh Qodiriy romanini o'qiyotgan paytda har bitta jumlaga, har bitta maktubga, har bitta epizodga albatta e'tibor berish kerak. Ayniqsa Abdulloh Qodiriy tomonidan o'z qahramonlarga tanlangan ismlarga ham e'tibor berish kerak. Mirzakarim Qutudor, Oftob oyim, Kumush. Mirzakarim Qutudorning qutusi bor. Mirzakarim Qutudorning qutusida Kumushi bor. Mirzakarim Qutudorning uyida Oftobi bor. Mirzakarim Qutudorning qutusidagi Kumushga Oftobning nuri tushganda u charaqlab ketadi. Abdulloh Qodiriy tanlagan ismlarni ehtimol shu tarzda ham muhokama qilish mumkindir. Otabek bu bek O'zbekning bir begi, Yusufbek hoji bu payg'ambarlarning ismi. Tarixda o'tgan Yusufbek, Yusuf alayhissalomning ismini ko'targan bir shaxsiyat, shunday bir qahramon. Va eng qiziq joyi Abdulloh Qodiriy o'tgan kunlarning dastlabki romanning dastlabki boblarini e'lon qilgan payti Otabekning otasining ismi Yusufbek, bobosining ismini Musobek tarzida nomlagan. Bu ismlarda O'zbek oyim, bu O'zbekning bir ajoyib tabiatli bitta kelinga qanoat qilmasdan
ikkinchi kelinni olib, ikkinchi kelinni ko'rib, ikkinchi kelinning tabiatini, go'zalligini, xulqini, axloqini ko'rib qolib, og'ma bir kayfiyatga kelgan o'zbek oyim. Avval uni ko'rmasdan andi der edi. Avval uni ko'rmasdan Otabekni sehrlab qo'ygan der edi. Sehr hindimi, kashmirimi kimdir sehrlagan deganga. Endi buni qarangki, kumushning odobini, axloqini, uning uy tutishini, uning butun kayfiyatini ko'rgandan keyin o'zbek oyim kumushni yaxshi ko'rib qoladi. Umuman olganda roman markazda turadigan mana shu qahramonlarning jozibasi tufayli o'quvchi o'tgan kunlardagi tarixiy voqealarga ora-ora singiydi. Tarixiy voqea Azizbek bilan o'sha Nurmuhammad Qushbegi o'rtasidagi munosabatlarni, Toshkentdagi qirg'inni, ularda hammasini sekin-asta Abdulloh Qodiriy o'zining o'quvchisiga yemish sifatida, ma'naviy ozuqa sifatida, bilim sifatida, tarix haqiqati sifatida taqdim etadi. O'tgan kunlarning ziddiyatlari Xushro'yning maslahatidan keyin, Zaynabga bergan maslahatidan keyin yana ham avjiga chiqadi. Kumush Zaynab bergan zahardan o'zidan birgina yodgorni yodgor qoldirib o'ladi, shahid bo'ladi. Kumushning o'lgan sahnasi o'quvchining yuragini larzaga soladi. O'zi odatda dunyo adabiyotida ham, o'zbek adabiyotida ham o'sha o'lim sahnalari, insonning hayoti va o'lim bilan bog'liq, o'lim chegarasida turgan vaziyatlarning tasvirida mening tasavvurim bo'yicha eng yuksak bir martabaga, rutbaga chiqqan bu sahna Kumushning o'lim sahnasi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Otabekning juda ko'p narsadan ko'ngli qoladi. Zaynab jinni bo'lib qoladi. Qarang, Abdulla Qodiriy bu jihatdan ham o'zining qahramonini ehtiyot qilyapti. Uni zindonband qilayotgani yo'q, uni hibsga olayotgani yo'q, uni qoziga olib borayotgani yo'q. Kumush o'lgandan keyin Zaynab majnuna bo'ladi. Va majnun odamni, jinni odamni hech qachon qozilar qozixonaga olib borib muhokama qilishmaydi. Otabek o'zining farzandi yodgorda olib Marg'ilonga ketadi. Hali aytganimdek, o'ris bilan to'qnashuvda shahid bo'ladi. Mana shu shahidlik haqidagi xabar bilan o'tgan kunlar tugaydi, lekin o'tgan kunlarning mana shu tugunchidan keyin yana bir Abdulla Qodiriy tomonidan yozilgan qisqacha bir so'z bor. Yozg'uvchidan degan bu so'zda Marg'ilonga keyingi borganda Yodgorbekdan qolgan farzandlar haqida surishtirdim deydi. Bu 19-asrning 20-yillardagi voqealar. Eshitishimga qaraganda ularning Yodgorbekdan ikkita farzand qolgan bo'lib, ulardan biri bugungi kunda bosmachilar orasida, ikkinchisi esa shuvaroning mas'ul vazifalarida ishlayotgan ekan deydi. Men mana shu roman oxirida bergan mana shu yarim betlik mana shu izohni o'zida juda ulkan, juda katta bir ma'nolarda ko'raman. Va adabiyotshunoslar ham buni juda yaxshi ko'rishadi, talqin qilishadi. Chunki charizm balosidan qutulgan bu millat, Turkiston xalqi shuvaralarga bolshevizm balosiga tutildi. Va bu balo oilalarni, Yodgorbekka o'xshagan insonlarning oilalarini parchaladi. Aka uka bir-biriga dushmanga aylandi. Biri bosmachi, bugungi kunda biz ularni millat fidoilari, millat qahramonlari deymiz. Vaholanki ular o'sha zamonda haqiqatan ham bizning tuprog'imiz uchun, bizning yerimiz uchun kurashgan. Ikkinchisi esa shura mas'ullari. Bir oilada ikki toifadagi, ikki tushunchadagi insonlar paydo bo'ldi. Buni hammasini muhtaram azizlar o'tgan kunlar orqali o'qib, o'tgan kunlar orqali o'qib, o'tgan kunlar orqali tushunib olishimiz mumkin. Bizning o'tgan kunlarimiz go'zal, ammo bizning bugungi kunlarimiz ham go'zal bo'lishi kerak. Bizning kelajak kunlarimiz ham go'zal bo'lishi kerak. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.